odamlarga oldin shu kabi dizayn yetishmas edi. Oldin shaharda o'rtacha narxdagi va o'zini ko'rsatgan harakat qilmaydigan qanaqadir yumaloq avtomobillar yurardi faqat. Hyundai Elantra'da mana shu holat tugaydi. Men bu mashinada 10 kun yurdim va har mashinaning ichidan chiqib uzoqlashayotganimda endi bir marta orqaga qarab mashinaga qarab qo'ygim kelar edi. Avtomobilning o'zini pastligi va mashinaning ichidan chiqib kelib orqaga yurayotganingizda mana men bu uchli faralarni ko'rganingizda xuddi sportkar ichidan chiqqaningizdek hissiyot paydo bo'ladi. Keyin bunda orqaga qaraysiz, ayo o'zimning mashinam-ku deysiz. Biz bugun o'z motoriga hajmi bilan juda ham mos keladigan va O'zbekiston yo'llarida ko'rinishi bilan va chaqqonligi bilan akulani eslatadigan Hyundai Elantra haqida gaplashamiz. Xullas, salom. Bu Texnoplov, men Sadulla Abdullayevman, Paris Boss. Bundan oldin Sonata va Tucson avtomobillarini test qilganman, o'zingiz bilasizlar. Ular boshqa toifadagi avtomobillar. Shuning uchun ularning gabaritlari ham kattaroq va yo'lda ham yurayotganda o'ziga ko'proq masofani olib, mamnun-mamnun qilib yurishadi. Ya'ni mashinani haydayotganingizda ham sezasiz, juda ham ko'p masofani egallayotganingizni yo'lda. Mana bu mashinaning ichiga o'tirganimda quvnoq va chaqqon avtomobilning ichiga o'tirganimni his qilganman. Mashinani haydab ketayotganingizda ham sezilatish narsa. Xuddi istalgan bitta teshigiga bemalol kirib ketish imkoniyati bor deydi. Undan tashqari esa bu akalariga qaraganda og'irligi kamroq, lekin motor qolishmagani uchun bu uni tezlikka ijobiy ta'sir ko'rsatgan. Ya'ni yo'llarda ketayotganingizda boshqa mashinalarni oshib ketib, svetoforga birinchi bo'lib yetib olgingiz keladi mana shu Hyundai Elantra'da. Qo'shib o'tish kerakki, mashinaning ichida o'tirganingizda va uni haydab ketayotganingizda mana men bu haydovchini ajratib turadigan to'siqlar va liniyalar o'zi hammasi orqaga mundoq ketayotgani uchun o'zingizni xuddi oddiy mashinaning haydovchisi bilan sportkar mashinaning haydovchisini o'rtasida his qilasiz. Xuddi u ham emas, bu ham emas, lekin orasidagi nimadir. Lekin bunaqa dizaynning albatta minuslari ham bor. Masalan, rulni o'zimni bo'ynimga to'g'rilab olganimdan keyin mana qo'limni rulga qo'yib ketayotganimda spidometrni ko'rmay qolaman. Har safar qo'limda olib yoki boshimda egib qarashimga to'g'ri keladi. 70 km soatdan oshib ketmadimmi deb. Chunki bu mashinada 70 km soatdan oshgisi keladi va oshib ketsangiz sezmay qolasiz. Lekin tezligini sinashimizdan oldin birinchi bo'lib dizaynni to'xtab o'taylik. Ahamiyat bergan bo'lsangiz, raqam bu yerda pastga tushirilgan. Ya'ni aslida salondan mashinani olib chiqib ketayotganingizda raqam o'rtada joylashgan bo'ladi va odamlar ko'rinishini ochish uchun raqamni pastga joylashtirib qo'yishadi. Lekin ehtiyot bo'lish kerak. Bu mashinaning clearance uncha baland bo'lmaganini inobatga olib va nomerni pastga tushirib qo'ysangiz, u clearance'dan past o'tib ketganini inobatga olib, yo'llarda yurayotganingizda nomer u narsaga tegib ketib, qishayib qolish ehtimoliga ega bo'ladi. Shuni istotil. Lekin ko'rinishi arziydi. Ya'ni raqamini pastga tushirib qo'ysangiz, ko'rinishi yirtqichga o'xshab, og'zini to'tta ochib olgan akulaga o'xshab ketadi. Xullas, yaxshi taassurotlarni qoldiradi, lekin o'ylanmagan taraflari ham bor. Masalan, ahamiyat bering. Oynadan faragacha to'g'ri chiziq tushgan. Ya'ni qishda agarda bagajxonaning ustida mana bu yerda qor yig'ilsa, uni bagajxonani ochganingizda to'xtatib qo'yadigan hech bir to'sqinlik yo'q. Ya'ni bagaj xonamda ochsangiz, qor hammasi mana yoqqa tushib ketish ehtimoliga ega bo'ladi. Lekin chiroyli baribir. Bu aytgancha bizda Elantra'ning lyuks komplektatsiyasi va 2022-yilning iyul oyida narxi 385 million so'mni tashkil qiladi va muddatli to'lov ham mavjud butun respublika bo'yicha. Ammo lyuks komplektatsiya bo'lishiga qaramay, salonda yumshoq materiallar kam ishlatilgan. O'rindiqlar bilan rul charm bilan qoplangan, qolgan joylar esa qattiq shakllik. Qattiq, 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 qattiq. Lekin qolgan qobiliyatlari qattiq salonni unutgani yordam beradi. Masalan, o'rindiqlarni isitish tizimi, rulni isitish tizimi, klimat kontrol va hattoki haydovchilik paytida yordam beradigan bir ikkita qobiliyatlari.
nima qobiliyatlari ekanligini hozir tushuntirib beraman. Lekin birinchi bo'lib mana mana bu narsaga ahamiyat bering. Ko'pchilik o'ylaydiki, yoningizda o'tirgan odam mashinani tez haydayotganingizda mashinani ushlab olishi uchun mo'ljallangan deb o'ylashadi. Aslida esa bu siz uchun qulaylik, ya'ni haydovchi uchun qulaylik. Agarda yoningizda u bu katta odam o'tirgan bo'lsa, u oyog'i bilan sizga xalaqit qilmaydi, qo'lingizga xalaqit qilib qolmaydi shubhayd. Mana shu narsa uchun o'ylab topilgan bu. Ushlash uchun emas, chunki bu uncha mahkam emas. Agarda ekstremal holatga tushib qolsangiz, baribir uzilib ketishi ham mumkin. Hop, endi haydovchiga yordam beradigan qobiliyatlariga o'tsak, bitta voqeani aytib beraman. Yaqinda ishxonadan qaytib kelyotdim, juda ham uyqum kelyotdi, charchagandim. Ko'zlarim ham yumilib ketyapti, rulda bo'lsam ham. Va bir payt 2-3 sekundga ko'zim yumilib qoldi. Ana o'sha payt yaxshiyam mashinani chiziqda o'z-o'zini ushlash tizimi yoqilgan ekan va rulni boshqarish tizimi yoqilgan ekan. Mashina o'zi o'sha ko'zim yumilgan paytda birdaniga chiziqda o'zini ushlab, rulni qaytirishni boshladi. Rul qaylgandan ko'zim ham ochilib ketdi. Agarda ana shu narsa bo'lmaganda balki chiziqdan chiqib ketib avariya bo'lgan bo'lardim. Undan tashqari bu yerda o'ng yoki chap tarafingizda mashina bormi yo'qmi shuni aniqlab beradigan tizim o'rnatilgan. Ya'ni o'ng yoki chap tarafingizdan mashina paydo bo'lib qolsa va siz uni ko'rmasangiz, yon tarafga oynalarning burchaklarida qizil signal yonib turadi. Va masalan, boshqa chiziqqa o'taman desangiz va u yerdan mashina kelib qolsa va siz uni ko'rmasangiz, Elantrozni boshqa tarafga olib qochadi. Undan tashqari esa, agar yo'l bo'sh bo'lsa ham, boshqa chiziqqa o'taman deyotganingizda rul sal mahkamlashadi. Aniq o'tmoqchimisan deb so'raydi mashina sizdan. Mana masalan, hozir tizim ishlashini ko'rsatib beraman. Temyapman rulni. Mashina o'zi haydab ketyapti, o'zi liniyani ko'rib rulni boshqarib ketyapti va oldi mashinani ko'rsa to'rimiz bosadi. Shunchaki qo'limizdan rulni ushlashimiz kerak. Hoz tezlikni ko'paytiramiz. 40 km/soat, 43-45 qilamiz. Temayapman, oyog'im mana. Hozir o'zi to'rimiz beradi. Chiziq bo'yicha ketyapti. Rulni ham o'zi qaytiryapti, qaranglar. Mana to'rimiz berdi. Men temadim. Mana shularga qo'shimcha, yana displeyingizda har doim xarita ochib turadi. U qaysi ko'chada joylashganingizni hammasini taniydi, ya'ni hamma ko'chalarimizni biladi, lekin o'zingiz bu narsani terib, o'zingizga kerak joyi topishingiz qiyinroq bo'lishi mumkin, chunki bu yerda ko'chani nomini tersa bo'lar ekan, lekin bu joyni nomini tera olmaysiz, masalan, kafe yoki bu tashkilotning nomini terib topa olmaysiz bu yerda. Shuning uchun sal qiyinroq bo'lishi mumkin, ammo qaysi ko'chada hozirgi payt joylashganingizni har doim bilib turasiz. Ko'chadagilardan, nima ko'cha ekan bu deb so'rab o'tirmaysiz keyin. Mayli, salon haqida tushunarli bo'ldi. Endi motorga qaytaylik. Motor bu yerda 2 litrlik va 6 pog'onalik MPI motor, o'sha Hyundai ko'pincha shuni ishlatishadi va 4 silindri bor. Undan tashqari bu yerda Smart Stream tizimi bor. Smart Stream tizimi motorning 3 xil sovutish tizimini ishlatib, motor qizish darajasini tekis holatda ko'taradi. Sarflashi menda 8-9 litrni ko'rsatyapti 100 kilometrga va undan tashqari 0 dan 100 gacha 9-8 sekundda chiqish kerak deb yozilgan. Unaqa deb yozilgan bo'lsa, biz albatta har doimgidek tekshiramiz va mashinaning maksimal tezligiga ham olib chiqqani harakat qilaman. Aytgancha, 150 ta ot kuchi bor bu yerda. Kondisionerlar o'chirdim, hamma narsani o'chirdim. Sport rejimda ketyapmiz.
bir narsani unutish kerak emaski, ana o'sha qog'ozda yozilgan 98 sekundda 0 dan 100 gacha chiqish uchun ideal harorat, ideal yo'l va mashinani og'irligi ham eng haligi kamaytirilgan holatda bo'lishi kerak. Ya'ni salonda bitta odam bo'lishi kerak. Men esa bitta o'zim emas edim salonda o'sha payt. Bu yerda avtomobilni 3 holati mavjud: Eco, Normal va Sport. Lekin orasida juncha katta farq sezmadim men o'zim shaxsan. Undan tashqari esa Eco tizimda umuman yurmadim, chunki mashina sekinroq yurishni boshlasa ham benzinni sarflashi uncha kamaymadi. 1 litrga kamayganini ko'rdim. Lekin bu faqat sizni yurishingizga bog'liq. Masalan, atiga 50 km tezlikda yursangiz shaharda har kuni va undan buyon chiqmasangiz, sarflashingiz bir 6 litrga ham tushib ketishi mumkin. Menda esa shu 8-9 litrni tashkil etdi, chunki sekin yurganim ko'nim tortmaydi, yurolmayman men unaqa. Shuning uchun menda bo'lgan sonlar ham kattaroq. Nima bo'lganda ham bozorimizda bor mashinalarga Hyundai Elantra juda ham yaxshi raqobatchi o'z toifasida. Chunki buni podveskasi ham yumshoq. Masalan, u bu chuqurliklardan o'tib ketayotganimizda podveskasi yumshoqroq o'tib ketaylik deb harakat qilayotganini sezasiz darrov. Bu esa O'zbekistonda juda ham muhim narsa. Xullas, menga yoqdi odamlar. Menga yoqdi, chunki ba'zi bir kamchiliklari bor bo'lsa ham, afzalliklari ko'proq. Va bizni yo'llarimizga bir yangilik kiritdi bu mashina. Kichkinaligimda o'ylardim, nega meni shu summaga sportkarga o'xshaydigan dizayni zo'r bir avtomobil chiqarishmaydi deb hayron bo'lardim. Ana endi chiqarishdi. Sportkar va oddiy avtomobilni orasida turadigan Hyundai Elantra. Xullas, siz Texnoplov kanal dedingiz. Like bosinglar, obuna bo'linglar. Keyingi videolarda ko'rishguncha, xayr.